провести тюле. Вы же знаете, что вчера на площади стреляли в машину Алмазбек Шаршеновича. Митинг мирный был. Митинг был мирный. И люди без оружия, без ничего просто шли. Простой народ с форума пришли. И мы хотели сделать тюле, что он успел только сесть в машину. И боевыми пулями были. Боевые пули... Но бронированная машина, это тюле, все родственники были. Ни с того ни с сего нам идет, значит, друзья говорят, в сторону вашу, 10 БТР поехало. 6 или 8 автобусов огромных. Пожалуйста, как, конечно, Алмаз Шаршенович сразу беспокоится обо мне, о детях. Говорит, вам, наверное, надо уехать. Я за свою жизнь, я, говорит, это, я уже прожил. Но детей ты должна вывести. Где ваши дети сейчас? Мы собрались и хотели выехать. Были ворота уже открыты настежь. И моя машина столкнулась с БТРом. Быстро с автоматами подбежали, открыли двери. Детей на пол завязали, это еще пинать начали детей. Понимаете, я... Вот сейчас у меня горло, посмотрите, какое. Я стала защищать каждого ребенка. Трое детей, Тимирлан, Сеид и Кадыр. И водитель машины. Алмазбек Шаршенович в это время был дома, не подскажете, где сейчас он находится? Алмазбек Шаршенович оставался здесь, я не знаю его судьбе. 2 часа детей держали на холодном полу. Вот так, знаете, как будто это террористы какие-то. Вот так держали детей, мою семью. Пожалуйста, мне обращение к людям, не оставляйте это так. Пожалуйста, все поднимайтесь. Эта беда может прийти в каждый дом. В каждый дом эта беда может прийти. Мы... И я говорила, Скорпион, я говорю, что у вас за служба, Скорпион, в экипировке, все вот таких масках, все, знаете, я говорю. Qorabog' to'qnashuvi Ozarbayjon va Armaniston o't ochishni to'xtatishga kelishdi. Avvalroq Moskva va Ozarbayjon, Armaniston va Rossiya o'rtasida Tog'li Qorabog'da harbiy harakatlarni to'xtatish bo'yicha muzokara o'tkazilishi haqida xabar qilingan edi. Uch tomonlama muzokara natijasida o'zaro o't ochishni to'xtatishga kelishildi. Bu haqda Ozarbayjon Tashqi ishlar vazirligi xabar berdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning murojaatiga javoban va prezident Vladimir Putin Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan o'rtasidagi kelishuvga ko'ra quyidagilar qadamlar qabul qilindi deyiladi vazirlik bayonotida. Harbiy asirlarni ushlab turilgan boshqa shaxslarni hamda halok bo'lganlarning jasadlarini almashtirish va xalqaro qizil xoch mezonlariga muvofiq gumanitar maqsadlarda 2020-yil 10-oktyabr soat 12:00 dan boshlab o't ochishni to'xtatish e'lon qilinadi. O't ochishni to'xtatish tartibining o'ziga xos parametrlari qo'shimcha ravishda kelishiladi. Ozarbayjon Respublikasi va Armaniston Respublikasi Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkiloti Minsk guruhi hamraislari vositachiligida kelishuvning asosiy tamoyillari asosida iloji boricha tezroq tinch yo'l bilan kelishuvga erishish maqsadida muzokaralarni boshlaydi. Tomonlar muzokara jarayoni shaklining o'zgarmasligini tasdiqlaydi. Rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari joriy yilning 27-sentyabr kuni soat 6:00 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek, oldingi chiziq zonasida joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Armaniston hujumi Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlaganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlarini chetga chiqishlarini so'ragan edi. Holat bo'yicha Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev xalqqa murojaat bilan chiqib, to'qnashuv Ozarbayjonning provokatsiyasi emasligini aytgandi. Nikol Pashinyan esa mamlakatda harbiy holat va umumiy safarbarlik e'lon qildi. Buning ortidan Ilhom Aliyev mamlakatda harbiy holat va komendantlik soati e'lon qilish haqidagi farmonga imzo chekdi. Shuningdek, Aliyev 28-sentyabr kuni qisman safarbarlik e'lon qilish haqidagi hujjatni imzoladi. Bayrutda yana portlash yuz berdi, qurbonlar bor. 9-oktyabr kuni Livan poytaxti Bayrut g'arbidagi odamlar yashaydigan Tariq al-Jadida tumanida neft mahsulotlari saqlanadigan omborda portlash yuz berdi. Hodisada bir nechta bino zarar ko'rgan, evakuatsiya ishlari olib borilgan. Hodisada Qizil Xoch ma'lumotiga ko'ra 4 kishi halok bo'lgan. 20 kishi jabrlangani ma'lum qilinmoqda. Ularning orasida bolalar ham bor. Jabrlanganlar poytaxtdagi turli shifoxonalarga olib borilgan. Portlash kuchli yong'inga sabab bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, omborda mazut emas, benzin saqlangan. Huquqni muhofaza qilish idoralari yonilg'ining egasini qo'lga olgan. U benzinni shaxsiy ehtiyoji uchun saqlaganini aytmoqda. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 4-avgust kuni Bayrut bandargohida yirik portlash yuz bergandi. Fojiada 190 dan ortiq odam vafot etgan, 6000 dan ortiq odam jarohatlangan.
Портда bir necha yildan beri saqlab kelinayotgan ammiak moddasi portlagani aytildi. Portlash kuchi 4 balli zilzilaga tenglashtirildi. Texnogen ofat natijasida 300 mingdan ortiq odam boshpanasiz qolgan. Fojia zarari 15 milliard dollarga baholanmoqda. Portlashdan keyin boshlangan namoyishlar ortidan Livan hukumati iste'foga chiqdi. Oqsochlar o'qitish markazi ochish taklifini bergan vallomatning bir kun kelib qizi, opa-singlisi, nevaralari ham o'qirmikan o'sha joyda. Nihoyat oqsochlar tayyorlash markazi ochish haqida ham jiddiy o'ylashga kirishdik. Aslida bu haqda astoydil bosh qotirayotganimizga ancha bo'ldi. Ko'proq mardikor jo'natamiz deb Rossiya shartlariga ko'nish, gazimizni suv tekinga berib, so'ngra ulardan jahon narxida qayta sotib olish, mashinalarni ikki barobar arzon sotish, chetda ishlayotganlarni soliqqa tortish kabi oqilona fikrlar allaqachon aytilgani ham ko'pi amalda. Endi mardikorlar va oqsochlar universiteti yoki bir yo'la akademiyasini ochish kerak. Oqsochlar o'qitish markazi ochish taklifini bergan vallomatning bir kun kelib qizi, opa-singlisi, nevaralari ham o'qirmikan o'sha joyda. Yer dumaloq. Yana qaydam bu gap shaxsan maqtalgan Turdimovning o'zidan chiqqani shubhali. Agar bu janobning yaqin orada lavozimi oshsa yoki biror orden berilsa, bu shubha oydinlashadi. O'zbekistonda yuk mashinalari va avtobuslarning oynalarini tonirovka qilishga ruxsat berildi. Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 9-oktyabrdagi 635-son qaroriga muvofiq oynalarning tusini qoraytirishga ruxsat berilgan avtotransport vositalari ro'yxati kengaytirildi. Jumladan N1 va N2 toifaga oid yuk tashuvchi avtotransport vositalari uchun ham orqa yon hamda old yon oynalarining tusini qoraytirishga ruxsat berildi. Ma'lumot uchun N1 va N2 toifasi yuk tashish uchun mo'ljallangan transport vositalari bo'lib, birinchisi eng katta vazni 3,5 tonnagacha hamda ikkinchisi 12 tonnagacha bo'lgan avtotransport vositalari hisoblanadi. Shu paytga qadar faqat yengil avtomobillarga oynasining tusini qoraytirishga ruxsat etilgan edi. Shuningdek, avval avtobus, mikroavtobus va minivenlarga faqatgina turistik yo'nalishlarda yo'lovchi tashish faoliyatini amalga oshirsagina oynalarni qoraytirishga ruxsat berilgan. Hukumat qaroriga ko'ra qanday faoliyatni amalga oshirishdan qat'iy nazar, M2, M3 toifaga oid 3-chi klass avtotransport vositalarining barchasiga yon oynalarining tusini yorug'lik o'tkazuvchanligi 50%dan kam bo'lmagan darajada qoraytirishga ruxsat berildi. Tramp AQShda Rossiya va Xitoy orzu qiladigan qurol borligini aytdi. Sentyabr oyida Vladimir Putin Rossiya dunyoda hech kimda yo'q qurolga ega ekanligini aytgan edi. AQSh boshqa mamlakatlarda yo'q qurolga ega. Rossiya va Xitoy esa bunday qurol haqida faqat orzu qiladi. Bu haqida AQSh prezidenti radio dastur efirida aytib o'tgan. Bizning qurolli kuchlarimiz dunyoda eng qudratli. Bizda yangi raketalar bor. Bizda shunday narsa borki, u boshqa hech kimda yo'q. Rossiya bu haqda orzu qiladi. Xitoy bu haqda orzu qiladi, dedi u. May oyi o'rtalarida Tramp Washington super popper raketa ishlab chiqarayotgani aytilgan edi. Uning ta'kidlashicha, u dunyodagi eng tezkor raketa bo'ladi.